<applause> العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه mabd alloh subhanava taolodan midat so'rab hidoya darsimizni davom bu ham hayotda uchraydigan bir masala keyingi masalamiz hayotda uchraydigan masala agar ayolga uylansa shu shart bilanki alf senga ming beraman ming dirham beraman degan shart bilan uylandi u mingni oldi u ayol mahirni oldida va uni eriga hiba qildi ko'pincha xotinlar o'sha yangi kelin paytda kelishib nima qiladida mahrni oldi beerdi yo kerak emas degan gaplar bo'ladi undan keyin boshlanadi keyin taloq bo'lsa bir narsa bo'lsa mojaro boshlanadi va uni eriga hadya qilsakeyin unga duhul qilmasdan turib taloq qilsa o'zi aslida endi er qancha berish kerak edi aslida musammo ming taloq qilmasdan duxul qilmasdan taloq qilsa qancha berish kerak nechi pul musammo besh yuz berish kerak bu ming beruvdi o'zi mingni u hadya qilib bunga qaytardi hadya qilib qaytardi bunga endi taloq qildi taloq qilgandan keyin mahrimni ber desa bu o'zi bergan zota ming qilib bergan endi bu er aytadiki besh yuzni qaytarib ber endi xotinga hadya qildimku senga desa u hadya qilding sen uni men senga mahr deb beruvdim mojaromi o'sha besh yuzda gap ketadi endi ho'p h shunda aytyaptiki xomsimiya bilan unga qaytadi ya'ni ber deydi besh yuzni berasan chunki hiba bilan erga aynan er uni o'ziga talab qilayotgan ya'ni er o'ziga vojib deb bilayotgan berishing vojib deb bilayotgan narsasi qaytib kelmadi ayni qaytib kelmadi bizda bitta narsa borda Uh, dirham dinorlar tayin bilan tayin topmaydi tayin bilan tayin topmaydi mana shu gapni yaxshi nima qilibikrak eslab qolish kerak bu deganiki masalan meni qo'limda mana yuz so'm pul bor sizni kitobingizni mana shu yuz so'mga sotasizmi dedim mana shu yuz so'mga dedim mana shu deyishim bilan nima bo'ldi tayin bo'ldi bo'ldi dedi bay qildi kitobni bergandan keyin bu cho'ntagimga solib qo'yib bu cho'ntagmni ikkita elliktalikga olib chiqib berdim o'sha şey, aqd ah, joizmi samanni almashtirdimmi yo almashtirmadimmi hozirana <laughs> yani shu almashtirmadi hisob bo'ladi almashtirmagan hisob bo'ladida bu yerda tayin topish bilan muhimi o'sha şey, yuzligi qolgan men ayi yuz bo'lsa bersam bo'ldi qanaqa bo'lsa ham yuz bersam bo'ldi chunki samani yuz bo'ldi mana u yuz deb tayin qilishlikni nimasi yo'q chunki pullar derham dinorlar mana bu deyish bilan tayin topmaydi ammo mana bu narsaga mana bu ayn bo'lgan narsa o'shanga kitobni almashtiramiz desam bo'pti deb kelishgandan keyin keyin buni qo'yib turib buni o'rniga boshqa narsa bersa mana buni olib qo'ya qoying deb bu de, de, de de, bo'lmaydi bu bunda bu o'sha aqdda kelishilgan narsa samanni berasan deydi bu saman bo'lib qoldi bir tomondan shunday o'sha hozir bu yerda dirham dinorlar deyapti aqdlarda fashlarda tayin bo'lmaydi tayin bo'lmaydi va makilan bo'ai xuddi shu kabi mahr agar kayillik makil narsa bo'lsa yoki mavzu narsa bo'lsa ham misli narsa bo'lgandan keyin masalan bug'doy arpa bular makil mavzun bo'lgan narsalar bor vazn bilan o'lchanadigan narsalar bo'lsa yoki boshqa zimmadagi boshqa narsa bo'lsa ham fizzimma degani ya'ni zimmadagi narsa bilan muayyan bir narsani farqi bor masalan men sizdan o'qib turay deb kitobingizni olsam bu kitob muayyan bir narsaki men buni sizga qaytarib berishim kerak aynan shu kitobni qaytarib berishim kerakda mana bu ayn bu ammo zimmadagi narsa degani masalan bir odam bir xotinga uylanyaptida bo'ldi senga bitta eshak beraman dedi eshak hozir nimada zimmada u xotin mana bu eshakni beraman deding deyolmaydi unga bitta himor bersa bo'ldi qanday bo'lsa ham bitta ot bersa bo'ldi yoki bitta moshina olib beraman degan u moshin g'oyiru muayyan holatda zimmada turibdi zimmadagi narsa degani fizzimma degani muayyanmas degani bunda ish kengroq bo'ladi muayyanemas narsalarda masalan o'rtachalarog'ini berish bilan ham qutulib ketaveradi zimmadagi narsada unda bir ayni muayyan mana shu degani yo'qku u bittasi ushlab olsa mana shuni berasan deb yo'q buniemas men senga beraman bitta shu narsa beraman deganman ana shu zimmadagi narsa ammo muayyan bo'lsa uni almashtirish mumkin emas uni ayni o'sha masalan abidni ko'rsatsa zayd degan bir abid bor mana shu zaydni senga mahrga beraman degan bu zimmada emas bu nima muayyan bu bo. buni o'zini berish kerak chunki bu misli emas abidlar o'zi misli emas qiymiy narsa bu narsadan narsaga qarab turib farq qilayotgan narsa buni almashtirish mumkin emas uni mahrda ham bayda ham shunday fasqlarda ham shunday tushundigan nimaligini muayyan bo'lmaganligi uchun tayin bo'lmaganligi uchun fa illam alfa hatta wahabatha lahu agarda alfni olmasada xotin hatto hatto uni vahiba qilib yuborgan haligi uylangan alf beraman degan lekin olmasdan turib xotini aytganki bo'ldi o'sha alf senga hadya degan o'sha alf senga hadya degan keyin duxul qilishdan oldin uni taloq qilsa ana o'sha lam yarja ala sohibihi ulardan hech biri sohibiga bir narsa bilan qaytmaydi bu yerda farqi nimada farqi u ayol qabz qilmasdan turib uni haien bu hozir erni qo'lidagi alf boru o'sha berish ayolga berish kerak bo'lgan narsani aynimi yoki ayoldan olish kerak bo'lgan narsani aynimi yoki boshqami hozir bu yerda ayni u ayol qabs qilmagani uchun deyaptida agar ayol qabs qilsa bu boshqa bo'lib qoladi bu boshqa ayni emas u u boshqa bo'lib qoladida endi bu erga boshqa yo'l bilan kelgan bo'lib qolyaptida bu boshqa yo'l bilan hiyba yo'l bilan kelyapti bu bu yul, hiba yo'l bilan keldi o'zing hiba qilding alf menga ha, hadya qilding men senga bergan alfim qani deydida men senga bergan alf qani desa oldingku desa uni hiyba qilding heba degani deganiahr kelyapti bu demak senga bergan alf turibdi de hali deganida buni endi besh yuzini qaytarib ber degan besh yuzini qaytarib ber duo oldin taloq uchun uchunyo'q qabz qilishni farqi shundaki ayol hozir alfni qabz qilishi bilan u ayolga ke o'tib ketdi boshqa narsa bu bo'ldi u ayolga o'tib ketdi keyin ayol, ke ayol bunga bersa mendan olganini beryapti deyilmaydia tayin qilish bilan tayin topmaydi deganimiz uchun bu o'sha narsa degani emas u masalan men sizdan ishladimda sizdan ming so'm pul ishladim pul o'sha sizdan olgan ming so'mni bunga olib borib bersam bu alini puli demaydiku bu men sizdan olib buni ishlab olib borsam bu menga o'tgandan keyin u boshqa narsaga aylanib ketdi u xuddi o'zimni mulkim o'zimni narsamga o'tib qoldida u endi uni sizga hadya qilganimdan keyin agar qaytadan sizga hadya qilsam boshqa tomondan kelganday bo'lyaptida sizga go'yoki qabz qilganda de, shunday ammo qabs qilmasachi hali menga o'tgan yo'qmi hiba qildim sizga desam sizni o'zingizdagi narsa o'zizda turibdi o'zi aslida qiyosda olganda bir xil bo'lishi kerak qiyosda bunday o'ylab qarasa men qabz qilib turib hiba qilishim bilan bo'ldi sizdagi o'sha alf sizga hadya o'sha sizdagi qo'lingizdagi narsa sizga bodi endi desa muomalada hozir juda ko'p odamlarni ichida bo'ldi menda o'sha narsa sizga o'tdi deydi uni hisobiga o'tishi bilan kelishish bilan buni hisobiga o'tib narsalar oldi berdilar shu bilan yopilib ketaveradi muqossatlar masalan shu bilan yopilib ketaveradi siz menga besh yuz berishingiz kerak men sizga ming so'm berishim kerak e, bo'ldi mana besh yuzni berib qo'yaman bo'ldi o'sha qolgan besh yuzi plyus minus bu muqassa b muqassa deyiladi bunioi bilasizlar <laughs> bir birini haqqini bir biriga kirgizib nima qiladi yediri yuoradi lam sohibihi bi shay unda hech bir qayta olmaydi agar olmagan bo'lsa va fil alayha bi sadaq qiyosda o'zi shunday bo'lishi kerak qiyosni o'ylasangiz u qabz qilinib qaytarib berdi nimayu qabz qilmasdan turib bo'ldi sendagi o'sha alf seni o'zingga hiba dededimi farqi yo'q bu zufarni so'zi qiyosda aytish asli bir xil bo'lishi kerak chunki bu mahr unga ibro bilan mahr unga salomat qaytib keldi ya'ni salomat qoldi unga deganda salima lahul mahru lahu bil ibro ibroh xotin uni bo'ldi kerak emas deyishi bilan fala tabrau amma yastahiquhu tabrtaloq bilan er haqli duholdan oldinki taloq bilan er haqli bo'lgan narsadan ayol undan qutulmaydi besh yuz berishi kerak u ayol chunki taloqdan oldin taloq hozir bu odam ayolga uylandi mahr belgiladi ming mahringni berdingmi desa birov nima deb javob beradi shu ayol e, erkak nima deb ha berdim deydi ha ha berdim mahrni berganman ayoldan so'rasa mahrini olganmisan desa heba qilib yborgandan keyin nima deydi u ayol olganman deydi toyib e, bo'ldi endi uni taloq qilsa mahringni olganmiding desa ha oluvdim deyish kerakda endi u sen duxolda oldin taloq qildimi ha besh yuz qaytarib ber deyish kerak bu qiyos bu bu qiyos bu lekin hozir hozir muomalada hiba qilib yuborgan bo'lsa endi besh yuz qaytib ber desa ayol nima deydi i deydida birinchi savol g'arib degan narsa bo'ladida besh yuz qaytarib ber desa u besh yuzni mingni berganman men unga deydida o'sha mingdi haa qilib yuborganman deydi vajhul itehson istehson vajhi istehson qilib turib buni ajratdik qabz qilish bilan qabz qilinmagan holatda ajratdik bunga duhuldan oldingi taloq qilish bilan er haqli bo'layotgan narsani ayni unga yetib keldi chunki erdan chiqqan yo'qda o'zi aslida u masalan er xotinga alf berish keraku u alf o'zi erdan chiqqan bo'lmaganligi uchun ham shu pul o'zi turibdi hali cho'ntagimda deganida bu demak o'zi berish kerak bo'lgan narsani o'zi qachonlir olib bo'lgan bu odam berish kerak bo'lgan olish kerak yo olish kerak bo'lgan narsani qachonlar olib bo'lgan o'zi cho'ntagida turibdi zotan u zimmatihi an nisfil ho'pa bu nisfi mahrdan erni zimmasini baroati maqsad hosil bo'lgan paytda sababni har xil bo'lishiga e'tibor berilmaydi maqsad hosil bo'lsa bo'ldi maqsad hosil bo'lsa sabab ixtiro har xil bo'lishini farqi nima bo'lsa ham haqq yetib kelsa bo'ldida sabab har xil bo'lishiga qaramasdan şey deb shuning uchun ham e, masalan birovni qo'yini o'g'irlab uni so'yib o'ziga yedirib yuborsangiz qo'yini o'ziga bergan bo'lasiz deydi qiziq Kı, gapa ekan birovni qo'lini yoki birovni pulini o'g'irlayapsizda u pulga kiyim sotib olyapsizda o'ziga kiydirib yuboryapsiz pulimni olisan ekan ber meni pulimni desa kiyim kiydingku o'sha kiyim şey, shu puldan edi desa o'sha qutuladimi şey yo'qmi ixtilofu sabab bo'lgan taqdirda ham hozir mana shu gapdan qutulish kerakda maqsad hosil bo'lyapti maqsad nima uni narsasi yastahiq bo'lgan narsasi haqli bo'lgan narsasi unga qaytib yetib kelyapti yetib kelyapti o'shanday bo'lsa maqsad hosil bo'lgandan keyin bo'ldi bu narsa o'sha sariqat bobida hali sariqat kitob sariqada keladi biza mana shunaqa gaplar ham bor endi agarda ayol besh yuz olsa o'zi mingga kelishgan besh yuz eridan mahr bo'lib kelyapti bunga qolgan besh yuz erni zimmasida turibdi hali keyin ayol o'shani alifni hammasini qilsa alifni hammasini ya'ni besh yuz oluvdi o'sha besh yuzni berdida besh yuzni berdida bo'ldi haligi o'zingdagi besh yuz ham senga dedi besh yuzni avval ol, olib keyin qaytarib beryapti shunday bo'lsa ham maqbuznia maqbuzni ham hiba qilib yuborsa vahabail baqi yoki qolganini hiba qilib yubordi mana besh yuz mahring deb beruvdi yana besh yuz er qarz bo'lib turibdiku bo'ldi sendagi pul dedi berishing kerak o'shani bermay qo'yaver qolganini dedi qolganini kechi keyin unga duhul qilishdan oldin taloq qilsa ulardan hech biri bir biriga qaytmaydi abu hanifada va ular sohiban aytganki unga ayolga qabz qilgan narsasini yarmi bilan qaytadi qabz qilgan narsasi olgan besh yuzi boru o'shani yarmini ber deydi chunki bu buyoqdan besh yuz u hiba qilib yuborgan o'sha hiba qilgan besh yuzini go'yoki olganday uh, bo'ladida u o'sha ba'zini kulga e'tibor qilib chunki ba'zisini hiyba qilish bu tushirish bo'ladi ya'ni hat degani nimani kecha ham ozroq aytib o'tdikku masalan sotgan narsani pulini tushirib yuborish avval kelishdi bitta narsaga keyin tushirib yuboryapti ba'zisini hiyba qilib yuborsa mana besh yuzi bo'ldi bermay qo'yaver senga hiba dediku o'shanday degani bu mahrni tushirish bo'ladi a <feyal> bu asli aqdga borib qo'shiladi o'sha hat asli aqd go'yoki aqdda 500 yuz bo'lib qoldi go'yoki aqd nimaga asli aqdga borib bor taqalsa aqd endi nech pulga bo'ladi desa nima deydi 500 ga de bo'ladi 500 yuzni qanchasini berdi bu hammasini berdi duxoldan oldin taloq qilsa nima qilish kerak deyapti <laughs> yarmini qaytarib berish kerak deyapti chunki nisl musabmani bo'lishi kerakku musammo endi alf emas musammo e, besh yuz bo'lib qoladi deyapti endi bu buyoqda hat bo'lsa hat asli aqdga qo'shilsa endi asli ak, aqd alfdan besh yuzga tushib qoladi besh yuzni bu ayol oldi hamma kullul mahrni oldi qobilat duhul taloq qilingandan keyin musammoni nisfini berish kerak edi bu hammasini berib qo'yibdi erkak o'shag uchun qaytarib berish kerak deyapti vali abi hanifa abu hanifani vajhi abu hanifa nima dedi shunday paytda hech kim oldiga berdi yo'q dedi bo'ldi roid bo'ldi ikkovasi dedi abu hanifani vajfi shuki erni maqsadi hosil bo'ldi u maqsadi nima edi nisfi sadoqi sadoqni yarmi evaziz unga qaytib kelishi edi o'zi shundoq ham o'zida qolib o'tiribdi maqsadi shu taloq paytida endi rujuni bu keltirib chiqarmaydi bu narsa bo'ldi hech qanaqangi Ki, de, bu deganiki taloq paytida rujuga haqli bo'lmaydi degandayda hat ya'ni hat tushirib yuborish hozir besh yuzini oku o'sha tushirib yuborish nikohda aqdni aslisiga borib qo'shilmaydi aqd aliflay turaveradi deyapti ular asli aqdga qo'shiladi endi go'yoki aqd alifga emas besh yuzga bo'lib qolgan u besh yuzi xotin olgan demak o'sha olganni yarmini qaytarib berish kerak desa yo'q aqd aliflay turaveradi bu tushirib yubordi degani aqd o'zgarib qoldi degani emas bu qaramaysanmiki ziyoda qilish unda asli aqdga qo'shilmaydi la tatanassaf hatthatto bu yarimtaga aylanmaydi masalan mahrni menga kelishgan keyin mahr kelishgan hamma narsa bo'lib o'tgandan keyin erkin bo'ldi senga ikki ming beraman degan ikki ming beraman deb ziyoda qilishi demak mahr alf ikki mingga aylanib qoldi degani emas bu ikki ming beraman degandan keyin keyin taloq qilsa bu yarmini beraman yarmini berish kerakku endi alf berish kerak xotinga degani emas u besh yuz beradi u alfni keyingi alf ziyoda qilaman degan alfi demoqchiki asli aqdga borib qo'shilmaydi aq asli aqdga borib qo'shilmagandan keyin u bir hiba tarzdagi yo'l yo'lakay narsa bo'lib qoladi hop agarda ayol nisbidan yarmini hiyba qilgan bo'lsa edi qolganini olgan bo'lganda edi abu hanifada o'sha tamomin nisbgacha qaytadi ya'ni agarda nisbdan kamini masalan besh yuz berdi ayolga besh yuz qoldi ayol aytdiki o'sha besh yuzni ikki yuz elligi senga hadya dedi ikki yuz elligi hadya desaqolganini oldi qolgan ikki yuz ellikni ber dedi oldi demak jami ayol qancha oldi yetti yuz ellik olgan bo'lsa keyin er taloq qilsa qancha qaytara oladi ila tamamin nasgacha qaytari lai ikki yuz ellik qaytarib oladi besh yuz xotinda qoladi go'yoki erkak haqli bo'ladigan besh yuz salomat unga egasiga qaytib keldi bo'ladi haqqi ho'p va indau bnil maqbuz a ularda bo'lsa nisl maqbuz maqbuzni yarmini qaytar chunki mana hozir masala surati menga kelishdi besh yuz xotinga berdi besh yuz erkakda qoluvdi o'sha besh yuzni yarmini o'ti yubordi yarmini o'tib yubordi demak u hat asli aqdga kelishsa go'yoki aqd qanchaga bo'ldi degani endi bu yetti yuz ellikka bo'ldi yetti yuz ellikni bu xotin oluvdi endi qanchasini qaytarib berish kerak nisful maqbulni qaytarib berish kerak shu o'sha asl bilan keltirib chiqaryaptida bu aslga bor taqalayotgan narsasi fi nikahi yaltahiq bi la narsasiyaltaiq deyapti sohibayn abu hanifa bo'lsa la yaltahiq deyapti u turaveradi u deyapti kelishgan narsa aqdda kelishgan narsa o'sha kelishilgan narsa bo'ladi bu juda masalan voqeda ko'p uchratamiz mana shunaqa narsani yo'l yo'lakay tojirlar bir biri bilan yo'l yo'lakay shartni o'zgartirib ketaveradi yo'l yo'laha shart mayli endi o'zgartirish hatto sotib olingan narsani ham narxini bir kelishgandan keyin nariroqqa borib yana bir qaytadan kelishib ketaveradi oldingi kelish a bo'ldi buncha ber deb ketaveradi masalan keyin oxiri janjal bo'lgandan keyin keyin to'xta de o'zi asli deb boshlaydi keyin asli buni bunchaga sotib olgandim deb deb bitta qaysi o'zini foydasi bo'lsa o'sha foyda joyida turib oladi keyin o'zi qaysi foyda joyi desa o'shani turib oladi mana shu nar bularni yaxshi tasavvur qilib olishimiz bizni o'sha hukmga yetib borishni osonlashtiradi rasuullollohu alayhi vaalam va nabia muhammad vaala alhi alamin